endi bir paytlar 8 turgan. O'sha shu jamoaga qilganda. O'shani badalni to'lash uchun yuribdi o'zi. Men shunaqa kelishganmancha, o'shanda o'taman, chunki Flik bilsangiz xotiniga yetar ekan, uyda o'tirganda, Xavin paytida. O'sha payti Laporta bilan rosa ko'p gaplashgan ekan. Intervyusini o'qidimda. Bu bolalardan, La Masiyadan butunlay boshqacha o'ynatsa bo'ladir ekan. Boshqa komandaga boshqa jamoaga yetmagan bu gap. Bulardagi salohiyat bor top bilan tug'iladi. Misol uchun La Masiyaga kelgan bola agar top bilan yaxshi o'ynamasa, ketadi boshqa joyga. Shu gaplar xotiniga ne aytgan ekan? Endi bo'lish shunaqa bo'ladi. Ko'makchimi xotini va yordamchimi? Bu ishongan. Ishontirgan. Ha, shunaqa qilib qamal qilib, sun'iy ofsayd qilib, o'qilib bu bolalaring qila oladigan, DNK zo'r degan, keyin IQ zo'r degan. Barsada IQ ga ham qaraydi-ku, fikrlashi boshqasi, misol Pedri boshqa maktabdan kelgan bo'lsa ham, o'sha uslubdagi bo'ladi. Shuning uchun Real olmagan uni bu olgan. Qiziqdi, misol Real gavdasiga qaragan, yuziga qaragan bu bola umuman muqovalada tursa o'xshamaydi degan, keyin buncha oyog'i ingichka degan boshqa degan, Belinghamga bir qaragan, bir Pedriga qaragan. O'sha tomon hammada har xilda qarash.